Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimiz obunachilari, hurmatli kuzatuvchilar. Xudo xohlasa, mana Sokin makon turar joy majmuamizga kelganmiz. Domlarimizni fasadlarini oxirgi marta qayerda ko'rganman deb eslayotgan bo'lsangiz, O'rizor rezidensiya xuddi shu ko'rinishdagi domlarni sotganmiz. Именной Sokin makon turar joy majmuamizdan ham bir xonali, ikki xonali va uch xonali kvartiralarimizni xohlasangiz naqd ko'rinishda, xohlasangiz boshlang'ich to'lovini to'lab, birlamchi ipotekaga xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Uylarimizni kadastrlari tez orada chiqadi. Shu sababdan ham hozirdan sizlarni ogohlantirib qo'yamiz. Bizani Telegram kanalimizga o'tib oling. Agar siz naqd pulga arzonroq olmoqchi bo'lsangiz, aynan mana shu turar joy majmuamizdan bir xona, ikki xona, uch xona ba'zi paytlarda arzonroq ham beraveramiz. Shu sababdan ham u e'lonlarni, arzonroq berib yuboradiganlarimizni e'lonlarini birinchi o'rinda Telegram kanalga chiqaramiz. Shu sababdan ham Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Lokatsiyalari ham Telegram kanalda bo'ladi. Ayniqsa har bitta etajimizni boshlang'ich to'lovi o'zgaradi. Etajiga qarab boshlang'ich to'lovi qimmatroq yoki arzonroq bo'lishi mumkin. Albatta, birinchi bizni baland etajlarni sotuvini chiqaramiz. Ularni boshlang'ich to'lovlari ancha arzonroq bo'ladi. Shu sababdan ham uy olish ehtimolingiz ancha balandroq. Telegram kanalimizni nima uchun ko'pincha obuna bo'lib qo'ying, o'sha yerda kuzatib turing deyman. Sababi горячий variantlar, endi ba'zi paytlarda arzonroq berib yuborishimizga to'g'ri kelyapti uylarni. Siz agar o'sha Telegram kanalga obuna bo'lgan bo'lsangiz va pullaringiz tayyor turgan bo'lsa, shundoq kelib narxini ko'rasiz, kelib joyida baraka qilib, bir kunda оформить qilib olib ketishingiz mumkin. Uylarimizni kadastrlari tez orada chiqadi. Ha demay 15 kun, 20 kun, 1 oy chiqishi bilanoq сразу sotuvni boshlaymiz. Boshida arzon bo'ladi, do'stlar. O'rizor rezidensiya ham mana shu holatda bo'lgan paytida kelib, videolarni qilganmiz. Ko'pchilik arzon payt ololmagan. Bu yerda ham xuddi shu ishni qilyapmiz. Boshida juda ham chiroyli narxlarda sotuvga chiqaramiz. Keyinchalik talabga qarab narxlar juda o'sib ketadi, bilasizlar. Недвижимость. Lokatsiyalarimizni aytganimdek Telegram kanalga o'tib ko'raverasizlar. YouTube kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yinglar, layk bosib, kommentariyada qanaqa savolinglar bo'lsa yozib qoldiringlar, hammasiga javob beramiz, Xudo xohlasa. Rahmat hammaga, sog' bo'ling, salomat bo'ling.